risolai qudsiya xo'ja muhammad porso bahovddin qudsiy kalimalari qo'lingizdagi kitob xo'ja porsoning mashhur asarlaridan hisoblangan risolai qudsiya bo'lib u kalimoti bahouddin naqshband bahoddin naqshbandning qudsiy gaplari deb ham yuritiladi mazkur asar xo'ja bahovdin naqshmandning qudsiy kalimalarini to'plab sharhlashga bag'ishlangan kirish naqshbandiya tariqatining yirik namoyondasi o'z davrida ham keyingi davrlarda ham tasavvuf va shariat ahli orasida yuksak mavqega ega bo'lgan olim va oriflikni o'zida mujassam etgan buyuk vatandoshimiz buxoro farzandi xo'ja muhammad porisodir tug'ilishlari 1348 yil vafotlari 1420 yil u tasavvuf ta'limotining 14 asr oxiri va 15 asr boshlaridagi nazariyotchilaridan biri bo'lib manbalarda uning to'liq ismi muhammad ibn muhammad ibn mahmud al hofiziy al buxoriy deb keltiriladi xo'ja muhammad porso bahoddin naqshbandning yetuk shogirdlaridan edi u ustozidan keyin markaziy osiyoda naqshbandiya oqimining eng yirik vakili hamda targ'ibotchilaridan biriga aylandi rashahotu aynil hayot maqomati xoja bahovdin naqshband Nafahatul uns va tuhfatuz zoirin kabi o'rta asr tasavvuf tarixi va adabiyotiga bag'ishlangan asarlarda bahoddin naqshband o'z muridlarining pesh qadamlaridan biri bo'lgan xo'ja porsoni tarbiyasiga alohida e'tibor qaratganligini aytib o'tilgan rashohotda muhammad porsoning bahovdin naqshband muridlari orasida naqadar ulkan mavqega egaligini ko'rsatib bergan bir voqea hikoya qilinadi bunda hijoz yo'lida Bahovdin naqshbatning kasalga chalingani va do'stlari huzurida xo'ja muhammad porsoga hojagonlar xonadorining xalifalaridan bu zaifga nimaiki yetgan bo'lsa va bu yo'lda nimaniki topgan bo'lsa bu omonatlarning barini senga topshirdim. bu omonatlarning barini haq subhonu xalqiga yetkaz deb vasiyat qilgani to'g'risida aytiladi shuningdek bahoiddin naqshbandning hayotining oxirgi damlarida xo'ja porso to'g'risida bizning vujudga kelishimizning sababi muhammad porsoning zuhuri edi yoki kimki bizni orzu qilsa xo'ja muhammad porsoga nazar qilsin deb aytgan gaplari mazkur tariqat ahli orasida mashhurdir mazkur misollar xo'ja bahoddin naqshbandning o'z shogirdlari orasida xo'ja muhammad porsoga yuksak ehtiromi va uning iste'dodiga nisbatan chuqur hurmat bilan qaraganining dalilidir xo'ja muhammad porso tom ma'noda ustozining ishonchini oqladi u nafaqat naqshbandiya tariqatining yirik vakili balki ayni paytda ulamolaridan biri bo'ldi u mazkur tariqatning o'ziga xos jihatlarini tadqiq qilgan ko'plab asarlar yozdi hozirgi kunda bu asarlarning aksariyat qismi bizgacha yetib kelgan uning asarlari quyidagilar birinchi faslul xitob bi vaslil ahbob ikkinchi sharhiy fusulul hikam uchinchi tafsir to'rtinchi arbaun hadis beshinchi manosikul haj oltinchi ramzul aqtob yettinchi tahqiqot sakkizinchi mahbubiya to'qqizinchi al fusul as sitta o'ninchi masalatу хalқil ol o'n birinchi dar taqiqiy zamon va makon o'n ikkinchi risolai qudsiya o'n uchinchi aqoid o'n to'rtinchi risolai kashfiya o'n beshinchi risola dar odobi murid o'n oltinchi muxtasari tarixi makka o'n yettinchi maqomoti hoja alouddin attor 18 sakkizinchi muqaddima li Jami'ul kalim 19 to'qqizinchi haftodu du firqa yigirmanchi e'tiqodot 21 Yigirma birinchi az anfosi qudusiyai mashoihi tariqat 22 ikkinchi sharhi fiqhi kaydoni mazkur asarlarning bir qanchasi o'zbekistonning qo'lyozma fondlarida mavjuddir xo'ja muhammad porso o'z davrida də zodalar orasida ham katta e'tiborga sazovor bo'lgan uning amir temur o'g'li shohruh mirzo bilan yozishmalari va keyinchalik uning yoniga xurosonga yə ketishi yoki amir temur nabirasi halil mirzo va mirzo ulug'beklar bilan munosabatlari to'g'risida tarixiy kitoblarda yozib qoldirilgan qo'lingizdagi kitob xo'ja porsoning mashhur asarlaridan hisoblangan risolai Qudusiyya bo'lib u kalimoti bahovddin Naqshband, bahovdin Naqshbandning qudsiy gaplari deb ham yuritiladi mazkur asar xo'ja bahovdin Naqshbandning qudsiy kalimalarini to'plab sharhlashga bag'ishlangan bu to'g'rida muallifning o'zi shunday deydi bu bandaiy zaif muhammad al hofiziy al buxoriy alloh subhanahu unga o'zi sevadigan va rozi bo'ladigan ishlarga tavfiq bersin u zotning tillaridan o'tkazilgan o'sha qudisiy so'zlarning ba'zilarini sidiq tayammum va istirshod yuzasidan qalamga oldi endi aziz do'stlarimizning alloh bizlarni ularni ko'rgan xushnud qilsin va umrlariga baraka bersin amri va ishorati bilan u hazrat nafasidan bir necha gaplarni tabarruk va istinos uchun bu kitobda qayd etdi risolai qudusiya tom ma'noda bahodin naqshbandning tasavvuf nazariyasini eng mashhur fano va baqo talvin va tamkin zikr va sifot baloyat kabi istilohlarining mazmunini ochib beradi xo'ja porso o'zining go'zal uslubi bilan asarni yanada o'qimishli qilib qiymatini oshiradi ya'ni u avval ustozining gapini keltirib uning ostiga o'zining sharhini yozadi ustozi va o'zining fikrlari aralashib ketmasligi uchun ular orasiga alohida aylana chizib ajratadi muallif o'zining bu ishini quyidagicha tushuntiradi va bunda har bir sharhlangan jumlalar orasiga qo'shilgan qo'shimchalar bilinsin deb doira chizildi xo'ja muhammad porso mazkur asarning muqaddimasida bu asarni o'z o'zicha boshlamaganini balki bu asar maxsus topshiriq bilan yozilganini bildiradi bunga ko'ra u naqshbandiyaning bahovdin naqshbanddan keyingi eng ulkan va obro'li kishisi silsila davomchisi aloviddin attor ko'rsatmasi bilan yozgani ma'lum bo'ladi porso yozadi bu zaif mazkur ma'nolarni taqdim qilmoqni o'z öz o'zicha boshlamadi ammo bu ishga sharif ishorat hukmi ahlullohning suyanchi intiboh sohiblarining pokizasi tariqat arboblarining saidi haqiqat ahli ramzlarining tushuntiruvchisi yaqin toliblarining taskin beruvchisi xo'ja alol haqqi va din muhammad ibn muhammad al buxoriy tomonidan bo'ldi kim u zot attor nomi bilan mashhurdir alloh uning hayoti muddatini uzoq qilsin va uning barokatli nurlaridan muridlarni fayzlantirsin shundan so'ng bu majmua imlosiga kirishildi agar u zotning himmat madadi va qabul nazari bo'lsa yana ziyoda bo'lgay demak yuqoridagi gaplardan anglashiladiki xo'ja muhammad poriso bahodddin Naqshbandning shogirdlari orasida uning so'zlaridagi ma'nolarni eng ko'p tushunadigani va tahlil qila oladigani va ilmlisi bo'lgani uchun Alovdin attor bu kabi muhim tarixiy va ilmiy nazariy asarni yozish vazifasini unga ishonib topshirgan risolai qudsiya o'z mazmun mohiyatiga ko'ra naqshbandiya tariqatining ahli sunna val jamoa aqidasiga ge asoslangani qur'on oyatlari payg'ambar hadislarining shu yo'sinda tushuntirishini va amal qilishini isbotlaydigan asardir bulardan tashqari bu asarda hakim at tirmiziy najmiddin kubro majduddin bog'dodiy va boshqa ko'plab ahli sunna val jamoa mazhabining ulug' ulamolari va mashoyihlarining gaplari va asarlaridan iqtiboslar keltirilgan asarning yana bir qimmatli jihati bu xo'ja muhammad porsoning o'zidan avvalgi davrlarda yashab ijod qilgan sufiy shoirlar ijodidan samarali foydalanganidir asarda muayyan mavzuni tahlil qilish jarayonida uni tushunishga yanada ko'maklashuvchi fariduddin attor jaloliddin rumiy kabi mumtoz shoirlarning asarlaridan nazmiy iqtiboslar ham keltiriladi bu asarni uqishli bo'lishini ta'minlash bilan bir qatorda muallifning nazmiy ta'bining nozikligini nafosatini va dunyoqarashini ifoda etishining o'ziga xosligini ham ko'rsatib turadi o'ndan ortiq mavzularni o'zida qamragan bu muxtasar asarning fors arab tilidan o'zbek tiliga o'girilishini ahamiyati shundaki u buyuk ajdodlarimizning nafaqat din rivojidagi balki xalqimizning ma'naviy axloqiy kamoloti yo'lidagi xizmatlarini yaqqol ko'rsatib beradi uni o'qigan kitobxonlarimiz o'z ma'naviyatlarini bir qadar boyitadilar shu bilan birgalikda naqshbandiya tariqati uning suluk va odoblarining asoslari to'g'risida ma'lum axborotlarga ega bo'ladi mazkur asar tasavvufga qiziquvchilar bu borada ilmiy tadqiqot olib boruvchilar uchun kerakli manba bo'lib xizmat qiladi shu bilan birgalikda 2020 yilda bo'lib o'tishi rejalashtirilgan buxoroning ikki buyuk farzandi abduxoliq g'ijduvoniy tavalludini 915 yilligi va bahovuddin naqshband tavalludining 700 yilligi munosabati bilan bo'lib o'tadigan yubiley tadbirlariga munosib tuhfa bo'ladi haydarxon Yo'ldosh yo'ldoshxo'jayev tarix fanlari nomzodi dotsent bir arab oliy madrasasi rektori tarjimondan xo'ja muhammad porso buxoroda tug'ilib o'sib nashu namo topib umrining asosiy qismini jahoniy tariqat asoschisi ustozi piri komili bahoiddin naqshmandning ta'limotini nazariy jihatdan asoslashga va uni yoyishga sarflagan buyuk vatandoshlarimizdan biridir hozirgi kunda uning 20 dan ortiq asarlari mavjudligi ma'lum tabiiyki mazkur asarlarning barchasi arab va fors tillarida bitilgan bo'lib bu olimlarimiz va tilshunoslarimiz oldiga bugungi kitobxon uchun o'zbek tiliga o'girib berish vazifasini qo'yadi tabiiyki tarjima ishlari amalga oshirilayotgan paytda har bir tarjimon uchun asarning mohiyatidan kelib chiqib unda ishlatilgan turli iboralar istilohlar va tushunchalarning o'zbek tilidagi muqobil variantiga o'tkazish yoki asliyatdagi holida qoldirish masalasi ko'ndalang bo'ladi mazkur asar tarjimasida ham shu masalaga duch keldik aytib o'tish kerakki tasavvufiy istilohlarning katta qismini tarjima qilishning iloji yo'q negaki ularning o'zbek kitobxoni uchun tushuntiruvchi muqobil varianti mavjud emas masalan talvinni ranglanish tamkinni makonlashish yoki joylashish deyilsa bundan tasavvuf ahli tushunadigan ma'nolarni tushunish imkoniyati cheklanadi yana shunday istilohlar borki ular o'zbek tilida faol qo'llanilsada sufiylar qo'llaydigan ma'nolarni deyarli anglatmaydi masalan jalol jamol kabi tushunchalar oddiydek tuyulsada ular ostidagi tagdor ma'nolarni tushunish uchun ularning sharhlarini tasavvuf izohli lug'atidan izlash lozim bo'lib qoladi tarjimada bu kabi masalalarni yechimi sifatida o'sha istilohlarni to'la saqlab qolish maqsad qilindi ularning murakkabroqlariga sharh va tushuntirishlar berildi shuningdek asarning o'ziga xos bayon uslubi ham saqlab qolindiki bu ajdodlarimizning nutq va bayon madaniyati bizlar uchun ibrat maktabidir asar muqaddima bilan qo'shib hisoblanganda jami o'n to'rtta muallif o'ta zarur deb bilgan mavzularni qamrab olgan mavzularni yoritishda foydalanilgan qur'on oyatlari muhammad sollallohu alayhi vasallam hadislari va mashoyihlardan keltirilgan iqtiboslarning deyarli barchasi arab tilida keltirilgan ularni forscha matndan farqlash va xoja porsoning arabiy iqtiboslariga aniqlik kiritish maqsadida kursiv shriftda berib asarning oxirida asliyatdagi matn berildi izoh bermoqchi bo'lingan jumlalar va arab tilidagi iqtiboslar yonida qavs ichida raqamlar qo'yilib shu tartibda asar orqasida izohlar berildi shuningdek fors tilidagi barcha baytlar asliyatdagicha yozilib pastida nazmiy tarjimasi keltirildi tarjima uchun asos qilib pokistonning ravalpindiy shahrida 1975 yilda malik muhammad iqbol tahriri ostida nashr etilgan nusxa hamda eronning tehron shahridagi kitobxonaiy tahuriy bosmaxonasida ahmad tohiriy iroqiy tahriri bilan 1956 yilda chop etilgan nusxalar olindi va ular solishtirildi shuningdek muallif foydalangan nazmiy parchalar fors va arab tillaridan o'zbek tiliga nazmga solindi o'ylaymizki mazkur tarjima birinchi nashr bo'lib keyingi nashrlarda kitobxonlarimiz tomonidan bildirilgan talab va takliflarni mulohazalarni ham inobatga olib to'ldirilgan nashrlarni chiqarish umididamiz inshaalloh abdurahim boltayev isosiy fanlar nomzodi dotsent bismillahir rohmanir rohiym behaddu benihoya hamdu sanolar o'lchovu qiyossiz shukru maqtovlar o'shal hazrati podshohga kim zikri ulug' bo'lsin uning jamolini mushtoqlari uchun uning vujudi uning vujudiga dalil va uning shuhudi uning shuhudiga burxondir ya'ni haqni hech qachon uning o'z inoyati bilan yo'l ko'rsatib tajalli qilmasa zavq va vijdon yo'li bilan topib bo'lmaydi sen uni u topibbo'maysen unbir o'in unga yo'l boshlovchi udir aqling emas valiylaringga lutf qilding ular seni tanidilar dushmanlaringga lutf qilsang edi ular senga munkir bo'lmas edilar va oliy salovatlaru davomli salomlar bo'lsin o'shal said kim barcha anbiyolarning haq peshvosi va barcha asfiyolarning mutlaq rahnamosidir ya'ni payg'ambarlarning barchasi o'z ummatlarining hojibidirlar bizning payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam esa barcha hojiblarning hojibidirlar barcha anbiyo va avliyo ma'rifat va haqiqat fayzini hazrati payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ruhoniyati vositasida oladilar bayt xojai kavnaynu ya'ni ikki olamning hojasi g'ayb va shahodat olami shahodat olamidan tashqaridagi olamni g'ayb olami deydilar u vujudi ilmiy bo'lib uni ayoni sobiti ham deydilar vujudi ilmiydan tashqari bo'lgan vujudi ruhoniyga shahodat olami deydilar xojayi kavnaynu sulton hammaga oftobi jonu iymon hammaga va u zotning oilasiga va ashobiga xulafosi va ahbobiga ularni sevib ularga ergashganlarga barca, barcha barchalariga qiyomatga qadar salomlar bo'lsin ammo bad bu kitob hazrati alayhi sadr irshodu hidoyat masnadi valoyat sifatiyu xususiyatlarining jamlovchisi haqiqat va irfon ahlining qutbi rabboniy sifatlar mazhari subhoniy xulqlar dargohi bo'lgan nafiz nafasiyu tabarruk so'zlaridan iborat bayt o'tdi bekibru riyo bekiynay qudus nuriga bo'lib oynay o'z javobin topdi undan har savol barcha mushkul hal bo'lib beqiyluqol bayt vasfini qilmoq uchun kim nechalar zo'r urdilar vasfini topmay fanoga oxiri yuz burdilar istadim madhin qilurni ayladim jiddu jadal bo'lmadi oxirigacha bitta fazilat madhi hal ya'ni aytmoqchi bo'lganim hazrat qudvatul orifin uyunul muhaqqin insoni vorisul risul anbiyo val mursalin shayximiz va saidimiz bahoul haqqi va din muhammad ibn muhammad al buxoriy naqshbanddir alloh uning ruhini muqaddas qilsin mashhadini yaxshilasin va qabrini nurlarga to'ldirsin uning muhabbatidan bizga ma'nifat yetkazsin va uning siyratiga ergashtirsin bu joydagi so'zlar u hazratning kechayu kunduz bardavom bo'lgan suhbat majlislarida u zotning muborak og'izlaridan chiqqan ma'rifat latifliklaridan bir shammadir bu bandai zaif muhammad al hofiziy al buxoriy alloh subhanahu unga o'zi sevadigan va rozi bo'ladigan ishlarga tavfiq bersin u zotning tillaridan o'tkazilgan o'sha qudsiy so'zlarning ya'ni bashariyat vujudi daxl qilolmaydigan qudus olamidan vorid bo'lgan so'zlar shuning uchun tillaridan o'tkazilgan jumlasi ishlatilmoqda o'sha qudsiy so'zlarning ba'zilarini sidiq tayammum va istirshod yuzasidan qalamga oldi endi aziz do'stlarimizning alloh bizlarni ularni ko'rganda xushnud qilsin va umrlariga baraka bersin amri va ishorati bilan u hazrat nafasidan bir necha gaplarni tabarruk va istinoz uchun bu kitobda qayd etdi tokim sodiq toliblaru haqiqiy muxlislar bu so'zlarni eshitib manfaat topsinlar va u zotning suhbatlarining sharafini topgandek va u zotdan suhan tinglagandek bo'lsinlar izoh qudvatul orifin oriflar suyanchi ustuni degani uyunul muhaqqiyn haqiqat izlovchilarning ko'zlari bo'lgan inson vorsul anbiyo val mursalim nabiylar va rasullarning merosxuri istinos tanishish o'zi uchun yoqtirish u hazratning hollari va sharif maqomlari karomatlari ajoyib ta'sirlari shu qadar ko'pdirki boshdan oxirigacha sanab adog'iga yetib bo'lmaydi agarchi hozir u hazratning ajoyib xonlari bog'laridan esadigan nasimlardan tolibi sodiqlarning dimog'lariga yetsa ularning jonu dillariga bundan rohatlar bo'lsa solihlar zikri sababidan rahmatlar nozil bo'lib rahmati ilohiydan yetadigan fazilga va tuganmas fayzlar nozil bo'lishiga umidlar hosil bo'lsa ayni vaqti va wa o'rnidir ammo hozircha shu miqdor bilan ixtisor qilindi bu toifaning barcha so'zlari hifzu qoldan emas zavqu holdandir haqiqatda ahli basirat aytmishlar allohning fiqhi ulug' va burxoni zohirdir ahli basiratning bu toifa so'zlari to'g'risida tammul bilan hosil qilingan yaqinlari havoriqi odat bo'lgan mushohada bilan hosil qilingan yaqinlaridan kuchliroq va oliyroqdir izoh tammul o'y fikr yaqiyn aniq bu joyda yaqin ilmi nazarda tutilmoqda havoriqul odat odatdan tashqari ya'ni oddiy odamlar qilolmaydigan ishlar mushohada botiniy olamda shohid bo'lingan narsalar va olib borilgan kuzatishlar bayt mo'jibi imon bo'lolmas mo'jizot bo'i jazbi jabisifot mo'jizot qahr bahridan dushman bo'lur bo'yi jinsiyat bilan dil qirqilur bu toifaning aytgan so'zlari ilohiy kalom tajallisidandir aytib o'tilganidek bu so'zlarning sifatini bayon qilib bo'lmaydi buyuklardan biri shunday degan hamd bo'lsin o'shal ollohga kim komil insonni farishtalarga muallim qildi va uning anfosini sharaflash va qadrlash orqali falakni aylantirdi qur'onni inkor qiluvchi ayrimlar bu gaplarni avvalgilarning afsonalaridir dedilar u ko'pchilikni zalolatga ketkazadi va ko'pchilikni hidoyatga soladi baqara surasi yigirma oltinchi oyat ma'nolar tarjimasi bas bu toifaning so'zlari misrning nil daryosi kabi mahbublarga suv mahjublarga balo bo'lib ko'rinadi izoh tajalli namoyon bo'lmoq jilva qilmoq anfos nafasning ko'pligi bu joyda jon ma'nosida allohga kim komil insonni farishtalarga muallim qildi va uning anfosini sharaflash va qadrlash orqali falakni aylantirdi mazkur jumla ibn arabiyning nusxatul haq asaridagi haqqa yetganlar shunga qaror qilganlarki bu olam to'lig'icha komil inson haqiqati bilan qoyimdir va falak uning anfosi hurmatidan aylanadi degan xulosaga ishora qiladi mahjub to'silgan ya'ni haqdan sher kimki afsona desa afsonadir kim ko'rolsa bilki ul mardonadir nil suvi qibtiyga misli qon edi muso qavmiga ichar suv jon edi izoh jaloliddin rumiy masnaviy ma'naviy birinchi daftar kirish so'zidagi misrdagi nil daryosidek sabr qiluvchilarga sharob fravn ahli va kofirlar uchun hasratdir degan jumlaning biroz o'zgartirilgani ya'ni muso payg'ambarni rad qilgan fravn va uning safdoshlariga olloh tomonidan yuborilgan balolardan biri nil daryosi suvi qon bo'lib ko'rinishi Musa va uning tarafdorlariga esa suv bo'lib ko'rinishi to'g'risidagi rivoyatga ishora bayt kimki dushmandek bu gapga boqsa gar sarnegun holinda do'zaxda yotar mart esang roz izlaguvchi izla ros bo'lsin ul roz jon fishon sen izla bos dilning turli aloyiqdan va avoyiqdan ya'ni aloyiq bu zohiriy moneyliklar avoyiq bu botiniy to'siqlar masalan buzuq o'y hayollar dilning turli aloyiqdan va avoyiqdan tozalanganlik miqdoriga va tamulning qanchalik ko'pligiga qarab ularning so'zlaridagi zohiriy ma'nolar fahmlanib haqiqiy ma'nolar anglanadi va fahmning haqiqiy jamoli yuz ochadi negaki bu toifa so'zlaridagi ilmni dars o'qishu bayon orqali emas balki merosu ayon orqali olgandirlar ya'ni ilmni meros orqali olishi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning kim bilganiga amal qilib yursa alloh uni bilmagan ilmiga ham merosxo'r qiladi hadisiga mos bo'ladi lar shu ko'yda har ne desalar ilmu iborat yo zavqu ishorat tili bilan dedilar ya'ni tariqatni zavqsiz egallab bo'lmaydi kim haqqa yo'l topdim deb so'z va ibora bilan tushuntirsa va shunday o'ylasa u haqdan o'zga narsani topgan bo'ladi bu so'zlar haqiqatini haqqa yetgan kishi bo'lmasa sharh qilolmaydi ya'ni uni o'z ko'zi bilan ko'rib so'z bilan eshitib bo'lmaydi har qanday bu iboralar uning haqiqatini ocholmaydi biroq uni tanbeh va tasvq orqali zohir va ma'lum qilsa bo'ladi. ular allohning haqiqiy qadrini joyiga qo'ymadilar anom 91, bir haj yetmish ularning ochiq ko'ringan bayonlari undan totmaganlar uchun yopiqdir uni topmaganlarga izhor qilgan bilan baribir maxfiydir aytib o'tilganlardan maqsad tanbeh va tashviqdan boshqa narsa emasdir zero bu kabi so'zlar toliblarning talabini quvvatlantirib ularning himmatlarini kuchaytiradi kishining boshida turli o'ylari bo'lsa ularni barham bersagina o'zgalar fazilatini va o'zining iflosligini ko'ra oladi mashoyihlardan ba'zisi demishlar sen xalqni o'z mezoning bilan o'lchama o'zingni siddiqlar mezoni bilan o'lcha shundagina ularning afzalligiyu o'zingning iflosligingni bilasan shahid ketgan shayx majduddin bog'dodiy qudisa siruhu duo qilsa shunday der ekan ilohim sening ishingda illat bo'lmas meni bu qavmdan qilgin yoki bu qavmni yaxshi ko'ruvchilardan qilginki boshqasiga toqat qilolmasman sher bu yo'lning qushlariga hech kim emasman biroq zikrin dedim nechun demasman ulardan ham emasman lek ular haqda gapirdim ham tilim jonim bo'lib zavqda shayx imom orifi rabboniy abu yaqub yusuf ibn ayub hamadoniydan so'radilar bu toifaning yuzlarida niqob bor salomat yurmog'imiz uchun nima qilaylik aytdi ularning so'zlaridan har kun o'qib turing ya'ni odamlar nazaridan maxfiydirlar ularni tanib olish qiyin saddiqlardan biri shunday degan bir kishi bo'lsa u haqda gapirsa men tinglasam yo men gapirsam u tinglasa agar jannatda u bilan giftu gu bo'lmasa menga jannat nega kerak ma'noga to'liq so'zlar ularning anfosi toibalaridan iqtibos keltirildi allohga da'vat qilgan solih amallarni qilgan kishidan ham go'zal so'zli kim bor fusillat surasi 33 uchinchi oyat ma'nolar tarjimasi izoh anfosi toiba yoqimli nafaslari bu joyda og'izlardan chiqqan kerakli so'zlar ma'nosida she'r gar shukr qilguvchi banda bo'lmasam yaxshidir komil zahardan xo'plasam menga ul karvondan essa zarra mendan ul karvonga yetkay necha dard unga nisbat olsa har nutq bir po'choq boshqaga nisbat qilinsa mag'zi to'q arshga nisbat qilsa osmon past kelur yerga nisbat qilsa oliy qad bo'lur bu qudsiy so'zlar qisqa bo'lsa da pur ma'nodir oz narsa ko'p narsaga dalolat qiladi va tomchi bepayon ummondan xabar beradi buyuklar suyanchi buzrukvor shayx haqoi tafosir tafsirining musannifi tabaqoti mashoyih asarining sohibi abu abdurahmon sulamiy naysoburiy alloh sirlarini muqaddas qilsin o'sha tabaqotida ulug' mashoyihlar to'g'risida yigirmatadan ko'proq yoki kamroq so'z ishlatib ularni tanishtirgan mana shu miqdor basirat sohiblari va nazar ahli uchun o'sha buzrukvorlarning siyratu tariqatlariga ilmu hollariga to'la dalolat qilgan va yana ular asos solgan siyratu suluklarning ayrim ilmlari va maoriflarini ham bir necha suhan bilan bayon qilgan bizga ham maromiga dalolat qiluvchi oz kalom taskin beradi xulosa shuki poxtaning holi siri xomning xoliga o'xshamas endi so'zni qisqa qilgin aytma so'z ortiqcha bas agar bu qudsiy kalimalarning ayrimlari sharhlangan bo'lsa avvalo u sharh mashoyihlarning so'zlaridan va ahluullohning nafis anfoslaridan istionat va istimdod olgan holda sharh qilindi albatta mashoyihlarning kalomi bir birini tafsir qiladi va bunda har bir sharhlangan jumlalar orasiga qo'shilgan qo'shimchalar bilinsin deb doira chizildi izoh istionat yordam istimdod madad jumla mashuqdir va oshiq pardadir mashuq tirikdiru oshiq murdadir bu zaif mazkur ma'nolarni taqdim qilmoqni o'z o'zicha boshlamadi ammo bu ishga sharif ishorat hukmi ahlullohning suyanchi intiboh sohiblarining pokizasi tariqat arboblarining sayidi haqiqat ahli ramzlarining tushuntiruvchisi yaqin toliblarining taskin beruvchisi xo'ja aloul haqqi va din muhammad ibn muhammad al buxoriy tomonidan bo'ldi kim u zot attor nomi bilan mashhurdir alloh uning hayoti muddatini uzoq qilsin va uning barokotli nurlaridan muridlarni fayzlantirsin shundan so'ng bu majmua imlosiga kirishildi agar u zotning himmat madadi va qabul nazari bo'lsa yana ziyoda bo'lgaybayt bul suxanning mabdai bo'lsa so'zing gar cho'zilsa so'zni cho'zgan sen o'zing g'aybni ko'rmoq g'oyib ishdir baribir bunday ishlar bu jahonda kam erur sharhlaring ahli jahonga hayf ketar ishqning rozi nihon qolsa netar vasfing aytdim yo'lni topsinlar debon yo'l yo'qotib qolmasinlar g'am yebon mazkur so'zlarni aytish va yozishda bu zaif bandani yo'q deb hisoblagaysizlar bu jam va ta'lifda sohib nazarlarning solih duolarining barakasi havil va quvvat egasi subhonahuning yordami bilan qurb darajalarining ziyoda bo'lmog'iga sabab bo'lsin